Hurmatli do'stlar, kanalimizni подписчик lari, yurtdoshlar. Bugun Urdu institutida kim kvartira qidirib yurgan bo'lsa, shu yurtdoshlarimiz uchun Urdu yanında bir kvartira topdik. Yangi дом da 3 xonali kvartira jihozlari bilan, do'stlar. Kiraverish eshiklarni ko'rsatadigan bo'lsak, zamonaviy yaxshi eshiklardan qo'yilgan. O'ng tarafimizda прихожка miz bo'ladi, do'stlar. O'ng tarafimizda koridorimiz тёплый пол и registrdan tashlab o'tilgan. Har bir xonalar uchun avtomatlar tashlab o'tilgan bu yerda. Kirganimizdan shunday ulli hovli bo'ladi bu yer. Bu yon tarafimizda mebellarimiz, stellajlarimiz, high-tech bilan tozatilgan stellajlarimiz qo'yilgan. Bir yon chetdan ko'rsatib boshlaymiz esa. Bu yerimiz детский xonamiz bo'ladi. Kvartiramiz сквозной kvartira bo'ladi, do'stlar. Ikki tomonlama balkonga ega. Bunda birinchi balkon bo'ladi. Ikkinchi balkonni ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda mebellar bilan jihozlangan, high-tech bilan tozatilgan mebellar ham, eshiklarimiz zamonaviy yaxshi eshiklardan qo'yilgan. Zalimizga keladigan bo'lsak, zalimiz ham kerakli jihozlar bilan jihozlangan, do'stlar. Televizor qo'yadigan zonasini bir внимание обращать etinglar. Chiroyli high-tech variantda tozatilgan, аккуратный etib televizorlar ham yaxshisidan qo'yilgan. Mebellarimiz ham sifatli yaxshi mebellardan qo'yilgan. Gilamlarimiz ham yaxshi gilamlardan to'shalib, tayyor holatda kvartiramiz, do'stlar. Perdalarimiz турецкий yaxshi perdalardan tikilgan. Lyustraga qaranglar. Lyustra ham необычный lyustradan qo'yilgan. Konditsionerlari tashlab o'tilgan, do'stlar. Keyingi xonamizni ko'rsatamiz. Keyingi xonamiz bu yerda взрослый спальня miz bo'ladi. Взрослый larning спальня si. Bu yer ham ramka olib zatilgan, perdalar ham под цвет etib tikilingan. Bu yerimiz ham chiroyli etib high-tech holatda zatilgan, do'stlar. Hamma mebellarimiz sifatli mebellardan qo'yilgan. Даже lyustralar ham необычный lyustralardan qo'yilgan, high-tech lyustralardan. Bu yerlarimiz ayol kishilar uchun. Kvartiramizda hamma yeri sifatli laminat pol etilingan xonalarimiz. Bu yerimiz санузел imiz bo'ladi. Санузел imiz ham душевой lar, yaxshi душевой lardan qo'yilgan. Bu yerda aristonlar ham скрыт etib, mebelni etib, аккуратный etib qo'yibdilar. Стиральный mashinalar Emir firmasini сенсорный aynalar qo'yilgan yana osma раковина lar bu yon tarafimizda yana ajoyib etib до потолка kafellar urilgan, kafellar ham yaxshi sifatlisidan ishlatilgan. Do'stlar esa bu yon tarafimiz детский zali спальня sini ko'rsatib o'tdik. Endi кухня mizdan ko'rsatib o'tamiz yana. Bunda yana ikkinchi balkon oladi buni. Do'stlar, ikkinchi balkoni bu bon tarafini. Bu yerimiz hamma jihozlar bilan, kerakli jihozlar bilan jihozlangan. Холодильник, hamma narsa, vichkalar ham сенсорный vichkalardan qo'yilgan. Yaxshisidan, sifatlisidan qo'yilgan, do'stlar. Холодильник larimiz ham paket. Eshiklarimiz MDF yaxshi eshiklardan qo'yilgan eshiklar ham. Bu yerdagi mebellarimiz ham sifatli mebellardan jihozlangan. Tualet ham отдельный mana, do'stlar. Санузел отдельный, tualet отдельный. До потолка yaxshi kafellardan qo'yib zatilgan, unitazlar ham sifatlisidan qo'yilgan. Eshiklarimiz ham sifatli eshiklardan qo'yilgan. Местоположение sini bir marta aytib o'tamiz, do'stlar. Urdu institutida yangi дом ni 5 etajında 81 kvadrat puldan to'xtalib o'tsa 73 ming dollar. Kimni qiziqtirgan bo'lsa, ekranda nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat etsangizlar, kelib ko'rsatib, kelishtirib beriladi. Esa hammangga sog'lik salomatlik tilaymiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha deb qolamiz, do'stlar.